Bilaman, buni sizga hech kim aytmagan. Aslini olganda erkak va ayol janjallashayotganda ularning har ikkisiga ham himoya uyg'onadi. Ayol eshitishlarini, erkak tushunishlarini istaydi. Janjal bo'layotganda erkak xuddiki uni ta'qirlayotganidek, xuddiki uni ayblayotganlaridek tushunadi va o'ziga qarama-qarshi jins vakiliga nisbatan o'zini himoyada va ya'ni zashitada ushlaydi. Bu vaqtda siz aqlli bo'lishingiz va qarshingizdagi insoningizga aytishingiz, ya'ni siz bu yerda ovozingizni balandlatib janjalga kirasizmi yoki o'zaro suhbatga kirishasiz. Bu sizga bog'liq bo'lib hisoblanadi. Birinchi bo'ladigan qadam shundan iborat bo'ladi. Qarshingizdagi insoningizga aytishingiz kerak bo'ladi. Ovozingizni pasaytirasiz va aytasiz: "Kel, janjallashmaymiz, bir-birimizni eshitishni o'rganamiz." Ya'ni menga muhimi o'zimni isbot qilish emas, bir-birimizni eshitishimiz muhim deysiz. Ikkinchi qadam, o'zingizni qalbingizdan gapirishni, ya'ni balki nima bo'lyapti senga? Nimaga sen buni qilsan? Emas, shunchaki ichingizdagi o'zingizni holatingizni chiqarib berishingiz kerak bo'ladi. Bu yerda isbot emas, isbotni o'rniga eshitishga o'tishingiz kerak bo'ladi. Uchinchi qadam bo'lsa, sokinlikda shunchaki tinchlikni aytishingiz kerak bo'ladi. Men buni fayli domeniyaga baqirishlar bilan gaplasha olmayman. Ya'ni bolalik pozitsiyasidan kattalab pozitsiyaga o'tishingiz va o'zingizni ifoda etishni o'rganishingiz kerak bo'ladi. Men siz bilan janjallashishni emas, sizni eshitishni va meni eshitishlarini istayman. Ya'ni siz janjallashayotganda o'zingizni isbotlashga emas, uni eshitish orqali u sizga nimani yetkazmoqchi shuni tushunishga harakat qilishingiz kerak bo'ladi. Ya'ni isbot ongidan tushunish ongiga kirishingiz kerak bo'ladi. Ayta olishingiz kerakki, menga qachonki meni baqirayotganlari, meni tahqirlayotganlari, meni majburlashga harakat qilayotganlari emas, meni eshitishlari, meni hurmat qilishlari juda muhim deya qo'yishingiz kerak bo'ladi. To'rtinchi qadam bo'lsa, kim haq pozitsiyasidan balki keling, shu muammoni hal qilamiz. Nima qilsak shu muammoni hal qila olamiz pozitsiyasiga o'tishingiz kerak bo'ladi. Agarda doimiy ravishda bizni buzatib borishni istasangiz va shunday chiroyli maslahatlarga amal qilishni istasangiz, albatta obuna tugmasini bosib qo'ying.